Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, boshladik, akalar. Bugungi sanamiz 10, ya yo, bugun 10 emas, uzr, bugun iyulga o'tdik aytgancha, ha. Bugun iyul oyini 5-sanasi. 5-iyulda, xudo xohlasa, съёмка larni boshlayapmiz. Akalar, qo'ldan kelgancha, vaqtimiz yetgancha, aqlimiz yetgancha video qilishga harakat qilamiz. Bugun bozorda sal mashina ko'p-u, xaridor lekin unaqa ko'rinmadi. Endi soatimiz 8 bo'lyapti, 10 ta kam 8. Nasib bo'lsa, qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Bilaman, so'rayapsizlar har doimgidek ko'proq Cobalt Gentra, Cobalt Gentra, Cobalt Gentradan обязательно ko'rsatamiz bugun, nasib bo'lsa. O'sha gap, salomat bo'linglar. Bitta lakshani bo'lsanglar. O'y, Rossiyada ishlayaptimi? Bir ikkita akalarimiz yozishyapti, ukajon, Rossiyada ishlamayapti, Rossiyada ishlamayapti debdi. Musofirda yurgan aka ukalarimiz, o'zingiz ehtiyot qiling, xudo xohlasa, bugun sizlarga yaxshi yaxshisidan chiqarishga harakat qilamiz. Boshladik biz. Salomat bo'linglar. Allo. iPhone 17 Pro Max yutib olishni xohlaysizmi? Ha. Unda tezda ilovasiga 3 ta do'stingizni taklif qiling va yutish imkoniyatiga ega bo'ling. Qancha ko'p do'stingizni taklif qilsangiz, imkoniyatingiz shuncha ortadi. Ilovaga kiring va promokodingizni do'stlaringiz bilan ulashing. Ular ilovaga sizning promokodingiz orqali ro'yxatdan o'tishgach, sizga ham, do'stingizga ham bitta imkoniyat beriladi. Vaqt juda oz. Qani, shoshiling. Adashmasam, mana shu ketadigan mashina 2008 Nexia 1, 17 million 500 mingga sotilibdi. Olgan odamga ham, sotgan odamga ham barakasini bersin deymiz. Damas qatoriga kelganmiz, endi Damasdan boshlaymiz, xudo xohlasa, ketdik. Xo'p, 24 ming yurgan, 2025-yil, краска si top toza Damas. Damas so'raganlarga bu Damas Van, akalar, yuk ortadiganimiz bor-ku, o'shanaqa variantidan. 24 minggina пробег yurgan, краска top toza, 13lik balon diskalar bilan qo'yilgan. Orqa tarafdan gaz baloni ham bor, akalar, mana. Gaz balonni ko'rasiz bo'ladi, bexijolat. Salonni so'raganlarga, mana sizga salon. O'zini заводской da turibdi, hamma narsasi tepasiga faqat потолок larga ishlov berilgan. 24 ming yurganini yana bir bor eslatamiz. 24 ming 425. Xo'p, egalari 82 million so'rayapti. Uka, taqalgani 80 bo'lsa beraveraman debdilar. Endi qolgan savol javobini telefon qilib o'zingiz gaplasha olasiz. Aka, aka, katta aka, o'zingizni ko'rsatmayapman. Anavi gen desa gen, оформить desa qiziq emas. Xudo xohlasa. Ozroqgina kutib turishga nima deysiz? Bir oygacha. Gaplashamiz. Bo'ladi. Xudo xohlasa. O'zimiz Jizzax shaharida mashinasi. Bir oygacha, akalar, gaplashsangiz bo'layotgan joy. O'tiring, aka, bexijolat, o'tiring. Telefon qilasizlar, nomeringiz. 99 99 525 525 20 01. 20 01. Anavi Damas Van so'raganlarga videoni jo'natib qo'yasiz. Combo. Kombi. Kombi. Mana, mana orqasidan bunaqasi bor-ku, yuk ortadigan o'shasi. Telefon qilasizlar. 21 Labo, akalar, savdosini ustida biz o'zlarini ko'rsatmayman, rozi bo'lasizlar. 21 Labo oldi faqat oldi tarafida, ana стойка ni oldida удар lari bor ekan, ya'ni anaqasi, краска si bor ekan. Qolgan joylari yaxshi, yurish turishda muammosi yo'q. Mashina gaz плюс benzin. 13 diskalarda arqa tarafga tunukalar qilingan. Пробег i 148 ming. Olarman odam 55 qilyapti, sotarman odam yo'q deyapti. Manimcha, shu chamalari olmishmi deb oladigan olarman odamga imo ishora qilsam, shunda yo'q, aka, deyishdi. Egalarini o'zlariga gaplashganimiz yo'q, ko'rsatganimiz yo'q. Xudo xohlasa, Damasda и Labola qatorida biz davom etamiz. Sizlar bitta lakishani bo'lsanglar, ketdik. Yana bitta Labo bor. Bu ham 21-yil, akalar. Buni краска si tozami, aka? Краска si toza. Dehqonlardan Jizzax, Ingliz, Arishli mahallani mashinasi bular. Qaranglar. O'sha gap, tunukalar qilingan, pastga резинка lar tashalgan. Ana sizga metali ham bor. Yonlaridan bitta ko'rib qo'yasiz. Ya'ni savol javobini o'zingiz qilib gaplashib olaverasizlar. Bexijolat. Xo'sh, qancha? 46 ming yurgan mashina, ja, unaqa ko'p ham yurmagan. Пробег o'ziniki deyishdi. Hozir yana bir so'raymiz. Aka, пробег o'ziniki, unaqa aylangan paylangani yo'q, xudo xohlasa. 70 million kelishamiz. Yetmaganiga qarab turasiz, bir oy bo'lsa, hech bo'lmasa. Bir oygacha, ko'p emas. Endi ana Rossiyadan pul kelishi bor, boshqa narsa bor, bo'ladi. 70 o'tib berayotgan joyi bor. Qaranglar, akalar, birinchi bozor chiqishi hali akam. Hali unaqa narxni, aka, bilganimiz yo'q. Kishini ustida gaplashamiz, biz ham sotamiz deb chiqqanmiz deyishdi. Nomerlarni qoldiramiz, aka, aloqa chiqarasizlar. 99lik 357 17 70. Shu, aka. 99lik 357 17 70, ha? Telefon qilasizlar. Aka, chiqib bo'lsa, xudo xohlasa, qo'yamiz, ha? 2007 mi? Qaranglar, akalar, 2007 Damas kimda bo'lsa, Damasmi, Labomi, farqi yo'q, ha? 2007 manimcha Labo chiqmagan, u. 2007. Ha, Damas yoki Labo yoki Damasni Labo qilingan varianti bo'lsa ham sotib olishadi, akam, farqi yo'q. Anavi yetmaganini bo'lib berishga beraman deganlar bo'lsa ham telefonimizga aloqa chiqaring, aka, nomerini qoldiramiz. Если что, qiziqqanlar telefon qilib, anavi mashinalar bo'lsa, bexijolat, uyalmasdan qilaylik. Boshidan qancha, bir 7-8 million pulingiz bormi? 7-8. 10 million ham qilib bera olasizmi? 10 million bo'lsa ham qilib beradilar. Telefon nomerlarini akani aytamiz. Если что, mana akam o'zini ko'rsatmayman. Qiziqqanlar gaplashaverasizlar. Ayting nomeringizni. 93lik 148 0949. 0949. Ana bo'lib berishga, yetmaganiga kutib turaman deganlar bo'lsa, akaga telefon qilaveringlar, oyog'ini gaplashaveradi, xudo xohlasa. Aka, charchamang. Jizzax Ravotli akalarimdan, akalar, moshin, ya'ni Damas Van deymizmi buni, nima deymiz? Kombimi? Van, a? Van, Van. Damas Van, akalar, грузовой yuk ortadigan. Qaranglar, 2025, краска toza, 24 ming yurgan, gaz qo'yganlar, yurish turishdan muammosi yo'q. To'rtta мягкий balon qo'yiladi. Ha, dokumentdan muammosi yo'q. Bitta nosi bor, krediti bor ekan. Bilasizlar, men kredit uncha-muncha reklama qilmayman. Endi bu sizga agar ma'qul bo'lsa oling, ma'qul bo'lmasa olmang. Endi buni davom ettirib ketish. Bu akam o'zi olib bo'lganlar buni mana. 12 ni yumshoq balondan taqqanlar. Xarajati yo'q. Gen desangiz gen, оформить desangiz оформить, qiziq emas. Aka, endi unini ham berib yuboring derdimu. Ancha siz zarar qilib qo'yardingiz. Qarang. Xo'p, mashina 25. Akam 83 million so'rayapti, naqd 80 million bersa beraman dedilar. Aka, qo'ying, yetmaganiga qarab turishga imkon bormi desam, akam aytdiki, ukajon, men buni через bank qilib olganman, o'sha bankda davom ettirib ketaman desa, nur ustiga alo nur debdilar. Xo'p, nima qilish kerak desam, manga 57 million bersan, olib chiqaringlar, 80 million mashina narxi. Ha, 23 Manga, million. Ha, manga debdi, общий 80 million mashina narxi taqalgani debdilar. Manga 57 million pul bersinlar, qolgan 23 millionini 11 oy 2 million 300 qanchadanmi? 2 million 600. 2 million- 2 million Короче, 116. ha, 2 million 116 mingdan. Shunaqami? 2 million 116 mingdan to'lov qilasizlar. Grafikalari bor. Qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboringlar. Ma'qul bo'lsa telefon Anasini qilib ham aytish gaplashasizlar. kerakmi? Men vakuum Nimasi? chiqarilgandan edi. Vakuum qayerda? Shu Bu yerda. Ha, shu shunday. Лобовой almashmaganmi? Yo'q, shunday faqat vakuumda chiqarilgan shu. Bu yer vakuumda chiqqan. Shu yerda. Краска qilinmaganmi lekin? Yo'q. Bilinmadida, ko'zimga qaralmabdi unda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana endi ko'rindi akalar, endi. Bo'ldi, shu bitta aybi. Bitta shu. sher. Boshqa aybi yo'q. Bo'ldi. Задний мост, motor, коробка shu. Yo'q, yangi. Zo'r, zo'r, gap yo'q aka. Ayting nomer. 77 77 301 301 60 50. 60 50 aka, yaloq qo'shib. O'ldi deb video qilamiz ekan endi. Aytavering, yo'q, aytavering, aytavering, uyalmaysiz, qilmaydi. Aytavering. Nima, ana Matizlarni reklama qilyapti, shunga Ha, o'xshab yo, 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 lekin yo, yo, aka, unaqa gap yo'q bizda aka. Akam прикол qilib gapirasan sen ham deylar. Yo'q, aka, qo'ying, unaqa emas bizda. 12 lik balon. 2025 mi? 2025 Damas akalar, Damas so'raganlarga kreditini to'lolmay sotayotgan akalarimdan 42 ming пробег bo'lgan, 42 967 kilometr. Sardobali akalar. Aka, Sardoba qaysi? 1 2 5 6, Sardoba 6. Ana u Jizzaxdan tugagandan keyin, Paxtakor tugagandan keyin, arkadan kirganingizdan keyin ichkarida mahalla. Сиденье чехол lar taqilgan, потолок larga ana shu holatda bo'lgan, tepaga barsalar qilingan. Xo'p, 43 ming deylik, пробег ini 42 ming emas, 43 ming deb qo'ya qolaylik. Ana sizga. Xarajat yo'q. Aka, gen desa gen, оформить desa qiziq emas, ha? Любой ni qilib berasiz. O'sha gap, sizniki ham krediti bormi? Ha, shu Qanchasi qolgan? Рассрочка 10 oy. 10 oy. Aha, 10 oy qoldi sizniki. Qanchadan to'laysiz 10 oy? 2 million 201 ming. 2 million 201 ming so'mdan. Standart, ha? O'zgarmaydi, ha, puli? O'zga foizsiz. Sizga рассрочка. qanchaga berasiz hozir shu turishini? O'tib berayotgan joyi bilan qanchaga taqalgan? 80 million so'radingiz. 60 ga beramiz. 60 million naqd bo'lsa, qolganini Qolganini o'zi to'lab ketaversin. E, ha. Ha. Bunday bersa, 80 bersa, оформить qilib beraman, Ha, sizlar endi chiqarib. Endi qiynamang, ana sal-pal o'tib berayotgan joyi bordir. Bitta gap aka. Yo'q deyishga shoshmang. Telefon qilishadi. O'ylab ko'rasiz, ma'qul bo'lsa sotasiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Sizni ham, bizni ham majburlash yo'q. Ayting nomer. 97 97 245 245 20 67. 20 67. Qaranglar. Hozir akam aytishi bo'yicha 60 million naqd akamga bersangiz, qolgan 20 millionini o'sha 10 oylik kreditini bo'lib to'laysiz o'zingiz. Agar yo'q desangiz, erga ham gaplashaveradilar ekan, farqi yo'q. Hozir taqiq paqiqi borda lekin mana ulgurdi. Рассрочка deyapman. Shu kredit emas-da, kredit aka. Yo, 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 tushundim. Foizi Yo, yo, bor. tushundim. Рассрочка aka, tushundim men ham sizni. Demoqchi bo'lganim, hozir dokumentda nima bo'ladi? Bu taqiqi borda hozir. Taqiqi bo'lsa, u muammo bo'lmaydi. Muammo qilmaysizmi axir? Yo'q, yo'q. Endi baribir hozir odamlar bir-biriga ishonmaydi-da. Yo'q, shunday. Manda ko'ra siz menga ishonmaysiz, men sizga ishonmayman. Shu Iloji bo'lsa naqd kelsin, ha? Chiqar, chiqar. Bo'ldi. Akalar, telefon qilasizlar yaqin. Nomeringiz. Aytdik, a? Nomer aytdik, telefon qilasizlar. 24-yil Dongfeng bor akalar. Dongfeng so'raganlarga yuk ortarlardan bilasizlar. Bu yerda bitta Shenray bor, uni egalari rozi bo'lsa, buni ham qo'yamiz. Amaki. Yili 20, tur. To'g'ri. Краска qayerda? Краска yo'q. Toza. O'ziniki hamma narsasi. Yashang. Bularda задний мост bo'lardi, ha? Задний мост bo'lardi, bularda. Ovoz yo'qmi, xudo xolasa? Motor, ходовой, коробка hammasi zo'r. Hali manimcha ochilmagan motor, ha? Zo'r. Gaz balon nechta? 65 tami? Qancha yuribdi? 300 ga yaqin yuradi. 280, ha? 270. Bu шторка li ekan, yig'iladigan. Шторка li yig'iladigan akalar. Xo'p, sizga ishlarni bir qaratib o'tamiz. Voy, bitta laykchani bosib turibsizlarmi? Davom etamiz. Laykchani bossangiz videoni qo'yamiz akalar. Bismillah. 38 mingmi? O'zinikimi? O'ziniki. Qaranglar, ichiga men bitta o'tirib ko'raman. Bismillah. Mani bo'yim 180 akalar. Salkam лабо deydi bu ham. Salkam лабо deydi mana. Bo'ladi. Bularda konditsioner bor. Ruli gidravlika, elektron yo'q. Elektron. Elektron, ya? Rul электронный bo'lishi kerak, chunki tez haydaganingizdan keyin rul asta-asta o'zi qotib boradi-da bular. Ana sizga. Bular 5 ta коробка, bilasizlar unisini. Siz bilan gaplashamiz, siz bilan, amakim bilan. Farqi yo'q. O'g'illarimisiz? Yo'q, ukalarim. Ukalarimisiz? Bo'ldi, siz bilan gaplashaylik, akam bilan bemalol. Amaki maylimi? Rozi bo'lasiz. Aka, nima qilamiz? Qancha beramiz buni narxini? 155 so'rayapmiz. Ay, so'raganingiz. O'sha gap so'raverasiz-da. U ham olayotgan odam pul unda, u ham so'raveradi. 150 ga beramiz. Qancha qildi aka? Qilib yotdi, variant. Qarang. Variant ko'p chiqadi. Tushundim aka, naqdga olish qiyin hozir. O'zingiz ham bilib turibsiz. Qanchagacha qildi? 150 bo'lsa beramiz. Yo'q, variantga so'rayapti, 150 160 ga ham so'rayapti. Hmm. Nimalardan. Yetmaganiga bir oy qarab tursangiz kerak eshimiz? Bir oy bo'lsa kutamiz endi. Misol uchun bir 5-6 oy deyapti. Misol uchun bir 30 million, 30 million yetmay qolsa bir oygacha qarab turishga imkon bo'lsa kerak, ha? 30 50 Lekin bo'lsa lekin kutamiz bir oy. Lekin 150 sal qimmatda aka. Aka, qanchaga ketdi? Yilichi? 2007, 29 million. Barakasini bersin. Mana sizga necha? Amaki, akam 155 million, 150 millionga beramiz deydilar. 150 bo'lsa beramiz. Kelishdi, endi sal-pal, Yo'q, yo'q, sal yaxshi qimmatda. narx, yaxshi narx. Endi uncha pul chiqmaydi naqd odamlarda hozir. Bunday qiling, yo'q deyishga shoshmang. Telefon qiladi, ustida gaplashasiz. Bo'ladimi? Barter yo'q, ha? Bo'ldi. Nomeringizni ayting. Nomer 50. 50 780 780 79 75. 79 75. Adres qayerda? Adres Baxt. Sirdaryo Baxt. Telefon qilasizlar. 24-yil Shinaray. Jizzax Baxmalli akalarning mashinasi. Hozir nima amakim nima qiladilar deymi? Amakim buni sotadilar. Moshin poshin qo'y puy olmaydi. Sezon kelyapti olmani. Olma bu yil sezon zo'r bo'lgan. Olmani bosadilarda, buni ikkita qiladilar xudo xohlasa sezonda. Amaki, yashang. Краска si toza. Toza. Yurish turishdan ishi yo'q. Salondan birinchi o'rin o'zingiz. Salondan chiqqan. O'zingiz olgansiz, O'zim olgan. Yashang. Birinchi qo'l. Dokumentdan muammo qilmaymizmi? Yo'q. Gen desa gen, оформить desa оформить qilib beraverasiz. Muammosi yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Ya'ni endi оформить dokumentni o'zlaring qilasizlar, endi просто qilib berishdan muammo qilmanglar. T30 akalar, Shineray T30. Amakijon, qancha yurdi? 47 yurdi. 47 ming yurdi. Yashang. O'zimizda shu Baxmalda faqat olma tashlagan moshin. Shunday. Yoqqa bu yoqqa yurib o'zingiznikini, ha? Xudo xohlasa. Bismillah. Пробег ini bitta qarab borsam, 79 47 mingmi shunda? Shunday. 47 ming yurgan. Mana sizga. Qaranglar, bularda konditsioner bor. Ruli bularda anaqa bo'ladi, электронный bo'ladi. Bular ham tez yursalar ham o'zi asta qotib boradi rul. Shunaqa электронный rul bo'lishi kerak. Электронный baribir akalar 100%. Ha. Кожаный сиденье lar, kelasiz, ko'rasiz, savol javob o'zlaring qilasizlar. Amakijon, narx qancha? Narx Narx 150 deyapman. 150 million. Kelishamiz yana ham. Yana ham o'tib berasiz. Ko'ramiz. Ustida gaplashamiz. Qaranglar. Tint qilingan. Yangisi akalar, adashmaydigan bo'lsam, endi Shenare salonda yuramiz. Adashmaydigan ishlar обшивка bo'lgan, mana qaranglar. Tepalargacha issiq o'tkazmaydigan narsa qilingan. Adashmaydigan bo'lsam, amaki, salonda bu 180 million edi, adashmasam. Salondan bitta so'rab ko'rasizlar akalar. Endi salonda bilaman 26si. Ha, 26 shunaqa hozir. Endi yaqin ko'rasizlar, qaranglar. Amakim gaz qo'ygan, salonlarda qilgan, tashqari taraf tint bo'lgan, ichi nima bunaqa qilib bo'lgan. Issiq o'tkazmaslik uchun tepalarda hamma narsasini qilishgan. Gaz balon, Balonlar bu yoqqa qo'yilgan. Balonlar bu yoqqa qo'yilgan. Yangi. 150 dan o'tib beramiz yana ham. Yetmaganini nima qilamiz? Misol uchun qarang, bir 30 million pul yetmay qoldi. Mabodo yetmay qolsa. Kelishamiz. Kelishamiz, kutib turishga imkon bor. Ana gen desa gen, оформить оформить qiziq emas, qilib beraverasiz. Bo'ldi, ayting nomer. Nomer. Telefon nomeringizni aytsangiz: 93 259 259 92 92 61. 61. Akaga aloqa qilasiz. 21-yil Damas so'raganlarga Damasdan anaqa variant akalar, bular kombo deymizmi, kombi deymizmi, shunaqa variantida. Mana orqasida yuk ortadiganini xabaringiz bor, a? Bir rosa bular trendga chiqib, avjiga chiqib, gay akalarimiz qancha odamni yozdi, yuk tashlamaysan deb, mana sizga. Xo'p, 65 talik metan, краска si bor. Akalar qayerdadir bitta detalda краска si bor deyishdi, hozir sizga unisini ko'rib beramiz. Yana bitta Nexia sotildi. Ana shu sotilayotgan vaqtiga bu yoqda bo'lib qolyapman-da. 190 ming пробег bo'libdi. Aka, qaysi tarafda крыло da краска? Bu tarafda, ha? Tarafda. Bu yerdan faqat. Arkasi, arkasi, oldi toza. Arqa крыло da. Ha, o'zi birinchi turibdan pastroq. Mana bu tarafdan. Bo'ldi, qolgani yaxshi, xudo xohlasa. Yashang. Задний мост, motor, коробка, ходовой ishi yo'q. Aka, umuman ishi yo'q. Bu 13 ha balonimiz. Balon 13. Narxini ayting. Aka, 54 million so'rayapman. Kelsa ustida gaplashamiz. Ustida gaplashamiz. Ha. 10 million nomiga o'tkazib olsa 2 million 200 mingdan 3 yilga ham tushirib beraman. Endi gaplashsa bo'layotgan joyi bor. Ha, bor aka. Yashang, yashang, yashang. Kelishtirib qo'yamiz. Qanchaga sotdi? Sotildimi aka? Qaytdimi? Barakangizni bersin. O'sha gap akalar, 2021, 20 bilan 19, 18 bilan adashtirmang. Narx haqiqatdan o'ldi. O'ldi aka. 52 millionga ham berib yuboramiz, kelsa agar. Ayting nomeringiz. 91 598 95 99. Telefon qilasizlar. 25 akalar, Damas. Bu ham mana orqa tarafida kombo deymiz-ku, ana yarmida yuk ortasiz, yarmida nima qilasiz. Краска si toza, 13lik ballonlar qo'yilgan. Mashina xarajati yo'q, yap-yangi hali. Sakadiskalar. Пробег i 23 ming ekan пробег. Hali narxi chiqmadi. Egalari 90 million so'rab turibdi. Aka, nima qilib ketdi bozor? Tanish bilishsam, aka bunaqa bir tayinli savdo qilayotgan yo'q deyishdi. Damaslar bugun чё-то lanch akalar ancha. Damaslar bilasizlar, u bittadan bu ko'tardi, bugun bu tarafga ko'chibdi Damas. Ozroqgina. Damas kam. Barakasini bersin. Davom etamiz. 26-yil akalar, Shineray T30. Hamma narsa qilingan. Ikkita 90 talik metan qo'yilgan. Mashinaga orqasiga rezinka taqilgan. Bitta aylantirib ko'rsa erinmay, mana o'tiryapman. Qaranglar. Rezinka qo'yilgan. Salon bilan solishtiringlar. Mana sizga. Narxini oldindan aytamiz. 145 million taqilgani. Yana ham hozir bir so'rab ko'ramiz akaga. Bir ko'ngillarga qo'l solib ko'ramiz. Aka, пробег bo'ldi, yo, tushundim. Пробег qancha edi? 17 ming. 17 ming, 16,5 ming, 17 ming. Ana 17 ming deng пробег ini mana. Mashinani xarajati yo'q. Olasiz minasiz. Aka, taqilgani 145 dedingizmi? Taqalgani 145. Bozorda 130 ham so'ragan bor. Akam bermayaptilar. Akam nima deyaptilar? Uka, 48 million davlatdan qarzimiz bor. Ya'ni 48 million pul berishimiz kerak. Oyiga 5 milliondan to'lov bor. 9 oyga to'g'ri keladimi debdilar. O'shani to'lasin, mandan misol uchun menga naqd pulini bersin, o'sha qolganini o'sha davlatga to'lab yuraversin dedilar. Shunda hozir davlatdan 48 million qarz bor. Shunday. Sizga shunda 90 necha million pul berish kerak. Shunday. 98 Bersana, million, davom 97 ettirsam million pul olgan berish kerak. hujjatini yozuv chizuvini Yozuv chizuvini qilib berasiz, muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Aha. Xohlasin naqd pul bersin, bankda yopib berasiz o'zingiz. Bankda yopib, Shunday dokument qilib berasiz. Tayyor qilib olib Ha, beraman. ana, xohlasangiz u taraf, xohlasangiz bu taraf akalar, qiziq emas. Keling, ko'ring, ustida gaplashing. Savol javobni o'zingiz qilasizlar. Nomeringiz? 91 91 590 95 95 97. Akaga aloqa qilasizlar. Xo'p, akalarim, tugatamiz videoni. Kam kursiga rozi bo'lasizlar, xudo xohlasa. Bugun qilingan videolarda отчет ini aytaman sizlarga. Katta mashinalardan videoga oldik, olinganlar, olinmaganlarni ko'rsatdik, olinganlarni bir bor eslatib o'tdik. Nexia'dan oldik, Cobaltdan oldik, Gentradan oldik, bir ikkita Captivalar bo'ldi, ulardan oldik, Damaslar qatoriga ham o'tdik, xudo xohlasa Damaslardan video oldik. Kam kursiga rozi bo'lasizlar. Jigulidan bir ikkita, uchta Jigulidan videosini oldik. Sababi endi bitta ikkita qimmatlari bor ekan, endi yaxshi ekan mashina, unisini videoga oldik. Demoqchi bo'lganim, akalar, o'zi Jigulilar ham Nexia narxi bo'ldi, Nexialar Jiguli narxi bo'ldi. Shuning uchun unaqa Jigulilarga aralashmayapmiz. Ko'ringlar, qiziqqanlar bo'lsa, salomat bo'linglar, o'zlaringiz ehtiyot. Kam ko'sti bo'lsa akalar, rozi bo'lasizlar. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, bizdan ming bor uzr. Salomat bo'linglar. Like bo'lsa, tanishlik. Aka, charchamayapsizlarmi?